Assalomu alaykum, Danga loyihasi navbatdagi soni. Biz bugun bu soni suratga olish uchun Oqtepada ochilgan yangi klubga tashrif buyurdik va bugungi suhbatdoshimiz Jasko Kovich bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz dedim-man. Xush vaqt bo'ling. Taklifimizga yo'q demay qabul qilganingiz uchun rahmat. Rahmat sizlarga kelganingiz uchun. Avvalo yangi zalla muborak bo'lsin. Rahmat. Va birinchi savolim shundan iborat. Baribir bu zal deganda juda ko'pchilikning ko'z oldiga boks zali keladi va ayni damda bu zal boksni ham bir qisman ushlab qoladimi yo to'liqligicha MMA'ga moslashtiriladimi? Yo'q, albatta ko'rib turganingizdek zalimiz ikkiga bo'lingan. Bittasi MMA zona bo'lsa, ikkinchisi boks zona. Boks zonada nafaqat boks, har xil sportlar bor. Kimdadir misol uchun kurashchilarimiz kelib qoladi, qo'l oyog'i o'zlashtirish uchun boks, kickboks kerak bo'ladi. O'shaning uchun tomonlama sport yo'nalishini bittada olib ketish uchun shu bazani qurishga harakat qildik. Eslatib o'tamiz, ushbu intervyu homiysi Beeline, aynan uning yordamida biz eng so'nggi intervyularni sizga namoyish etib boramiz. Qulog'imizga chalingan ba'zi bir gaplarga ko'ra, mana shunaqangi zallardagi yigitlarni janjallarga, ishkallarga chaqirishar ekan. Hatto stavkasi ham bor ekan. Sizga ham taklif bo'lib turadimi tez-tez? Yo, bunaqa narsa bizaga bo'lmaydi. Bu narsa bizaga qorong'i to'g'risi. Bu narsadan biz uzoqmiz. Bolalarni harakat qilamiz, shunaqa oqimlarga qo'shilib ketmaslik uchun tarbiya berish harakat qilamiz. Chunki o'rganayotgan narsasi sportchilar bu oruji, bu qurol. Qurol. Bu qurol bilan nafaqat sport oddiy insonga jarohat yetkazishi mumkin, o'lir qo'yishi ham mumkin. O'shaning uchun bu sport yo'nalishini ko'chada ishlatmaslikni tavsiya qilamiz sportchilarimizga. Zal haqida gap ketarkan, Odilxon MMA'ni bir gapi juda mashhur bo'ldi. Nima uchun Jasko Kovichni oldiga borib shug'ullanmaysiz degan savolga, u yerda yulduzlar shug'ullanadi. Biz bir oddiy odammiz degan ma'noda ko'zingiz tushgan bo'lsa kerak. Da. Unga munosabatingiz qanaqa? Endi Odilxon o'zi shunaqa fikrlagan bo'lsa, balki shunaqadir, lekin bizni jaydari, haqiqiy sport ichida yuragan sportchilar bilan ishlaymiz. Shunda ertaga O'zbekistonimizdan bayroqni ko'targan, bizning komandamizning nomini chiqargan sportchilar bilan ishlaymiz asosan. Odilxonning o'zi taklif bilan chiqmaganmi hech ham sizga? Yo'q, Odilxon kelgan edi, bundan bir 2 yilchami oldin kelgan edi, zalga qatnashmoqchi edi. Shu bilan orada nimadirlar bo'lib, kelmay ketdi. Kelmaydigan bo'ldimi yo u so'nggi qaror undanmidi? Ya'ni nima evaziga kelmaydigan bo'ldi deb bemalol aytyapsiz? U bizdan xafa bo'lib qoldi birinchidan. Shu mana PR bo'yicha bizning noroziligimizni bildirganligimiz uchun men o'zim ishni mana bunaqa PR uchun noroziman, chunki sportchilarimizni ko'rib ko'ngillarish qilmasin deymanda. Ya'ni Pop MMA'ga qarshimisiz shunda? Albatta, Pop MMA'ga qiziqamas, sportchilarimga ham qiziqamas. To'g'ri, lekin hozirgi MMA borgan sari sportdan ko'ra shouga o'xshab ketyapti. Baribir bu ham bir qismi emasmi hozirgi MMA'ni? To'g'ri, lekin Pop MMA'ga men aralashgim kelmaydi, nimagaki haqiqiy sportchi ringga, oktagonga chiqib o'zini ko'rsatadi. Show biznesga o'xshab yoki boshqa o'zini ko'rsatmaydi, piar qilmaydi. Haqiqiy sportchi faqatda jang ham ko'rsatadi, show ham qiladi. Mana shunaqa deb bilaman. Furqatbek Yoqubov ham vaqtida sizni shogirdingiz bo'lgan. Uni sizni zalingizdan ketib qolishiga Ramazon Temirov bilan raqobat sababmi yo boshqa sabab bormi? Furqatbek Yoqubov ko'pchilik o'ylaydi Ramazon Temirov bilan raqobat sababmi? Konkurent bo'lgani uchun emas. Naborot konkurent bo'lsa o'sish bo'ladi. Naborot konkurent bo'lsa rivojlanish bo'ladi. Sport zali har bittasida yaxshi kuchli sportchi bo'lsa, bir-biriga bellashib, bir-birini musobaqada o'zini ko'rsatgisi keladi. Bu sabab bo'lmagan, Furqatbek Yoqubov o'zimizning ukamiz, ayrim sabablarga ko'ra Dubayga ketgan, ishlagani va shu orqali Dubayda qolib o'zini ustida ishlab, tiki MMA, xususan do'stimizni trenovka qilib, shu yerdan chiqyapti. Hozir aloqalaringiz yaxshi? Da. Xo'p, haftada bir marta yo ikki marta zalingizda sola-sol bo'ladi. Instagramdagi eng ko'p ko'riladigan kontentlardan biri yoki YouTube kanalingizda ham eng ko'p ko'riladigan short videolardan biri. Va kommentariyasida juda ko'plab qaysidir birida ko'rdim, rossiyalik, amerikalik, bu boshqa mamlakatdan mutaxassislar yozyapti. Bunaqangi zalda sorishadigan bo'lsa kuch qolmaydi janglarga. Shunga o'xshash e'tiroz ko'p bo'ladi. Mana shu sizni bu fichkangiz-ku, sola-sol. Endi nima desa bo'ladi? Bu sola-sol
و بزیم شنا قبول کنن بزن بعضی از شکل‌هامون old school دیلیم دیلده و اسکی مکتب اسکی مکتب بزن اوزم از شکل‌هام شنا قبول کرد گوشم من بالله گه رخصت برم ها اوندیم جراحات دیت خدمتی مکسیمال حرکت خلامزه ده کوبچیلی پرفسنا ترند ولی اوز فکر نمی‌بلر ادم ممکن است باشد لکن ارتباط جنگ چکانیه سیز گرایی بیستکین ادار برمیده یا با مثلا ایا بروش میده ایا بروش می نقد آن تن که گه فروشان بلش کره، فروب جواب خیلی درشان بلش کره. بعضی سپورچلانه بلامزه، گوزمزه، جنگ آب چکامزه، یخش کورش داده، یخش جنگ کورش داده، لیکن سپاری ترنوکی سال سال خمیده. یه تی جنگ چکان نگه می‌تی کتی اودار نکی می‌یه کیست رو تیت بار میل خلوی آب بوشش ب، شبل زدات. یعنی بو حالا کی شکر میگه حالا؟ البته. خب، لیکن من سال سال نه جنگچلاری زورده است، شاگردلاری زورده است. اوزارا نزاله چکارشیم ممکن نیست. مثلا جدیکوب حالت کورونا، بعضی اوزی چوب بلند اش میدانم. اونا دیگه نرسیدن بلند، عرالش است زورتی که تخته تست بعضی. یا او چوب بلند اورشم باشکه تیم باید چه؟ ادک تخته دم؟ یه من دیش شده. بعضی بر حالت داد. ازارت بب کت پا گرفت. ازارت بب ارتدا نزاکی لاده. دوای یه نشیم زیاد. اما سرکترن کورسش چوب کمان دادن که اورشیم ممکن. نه نه وقتی بولاد او رفلکس او خالات فقط که نانو تختش کری بود تخت تلاده راوند دیشده اتام اسپورت راوند دیشده خاله گنی نقل خاله گنی خلاق گرام متن اکورات متن پاپرایل اشله خاله سین جوز کشله خاله سین سرید نشله خاله سین تیز اشله راوند توی گذاهم بول بیشتر تلاده یک ارتاق که اکه اکه کورش کرده بردارم رمضان تیمیرف فقط گپ کت فالد. یه نبر سوال بهم آشیدیم. سید رمضان تیمیرف نه. اش آسیا چمپیونه کورش سپورتش بزبلن. جهان چمپیونه خواکف بلن. یعنی اشلت یابس سپاریند. رجی دیگه نکس سپورت بوچی چمپیون لبار. رمضان تیمیرف نه. اوس شو چون ترامپلین بوله دیگه. بزده از ازبکستان ده. دنیا تنه دیگه بوکسیلر مز بار. بزن این کشوری مکتب مز بار. بوکس مکتب. ایپین کورش بوچی. نمیگه این چیت کی چکب ملک آشورش میکرده. اوزم از دبیر شرایط نه فایده نش حرکت کلام میزه. خاص سپورتیون علش بزد کشیلی باشه. شیون علش بلا بر زبور قلم ملک آشورش که او قویه مشغولات و تشکی واره میزه. چیم چیت کی چکب اش کنن کره. یکی باش تو از دزبور خیلی هنر مقرود بولیم. یه نه خاص در سپورتی بلند باهم ریجیز ده. یا خاص شو ارگین کرچ فقط بوکس. اش رمضان تیمیرف نه اش کرچ شمس. Otkani Instagram'da, umma ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p aylandi. Bunaqa yo'nalish, ya'ni bunaqa yondashuv sportchilarning ijtimoiy tarmoqdagi mana shu videoni chiqishi xafa qilmaydimi shogirdlaringizni? Yo'q, nimaga? O'zining xatosi. Misol uchun sol. Ko'rasiz, ot kim bo'lishda qat'iy nazar, Ramazon bo'ladimi, kalta edimi, qo'yaman. Qapa bo'ladim, bo'lmaydi, nimaga? Shtoki o'zining xatosini ko'rsin. O'ziga ham bitta dars bo'lsin. اوزن استودیو یه نمیشلید. من وقت کنده که من بیکشیم ممکن آب تو آرده بودن براسو گوش پال یا شکرش چه بله خوب مثلا نمیکری بارون نکورش تر بودن. اوزی گم بیت ابرا آنکه بله درس بله ای بزگم. نبود تجربه بله ده. آمریکا دو بکاتیس. این امتحانال کادر را دنبال استادیز اکمن زاکی رفتن کورش کنیز بوده. شو کادر لان خوب کتام شو یارگه. سیز استادیز یاشتگیز دیگه برای استادیز دنبال. نمرو اتی چیز نه کورش کنید شون چیلی تنها استان کی؟ این دنبال سوال داره. آرمان بوده یوش آرمان خوشحال داده خوشم بودم. قلبم تسکین تابته. چونکی استاد منو چون هم آتا دیده. سپر مکتب ده. اوتوشلارم از بیزه که تعلیم میرسه. استادلارم از بیزن حیات میزن اوزگرترش که امکان برگن یا که وظیفه برگن این سال داده. حیات موزگرترگن این سال دادن بیته. چونکی اش این سال بوم میگن داده. بزه بلکه بناک دور میگم بولاردی، بیزیس میگم بولاردی، یا که بوشکش بولاردی، الله بولاردی، نه کنک میناشی بولاردی. لکن شو این سال لگ رحمت استاد دارم بزه بزه که شون چهل توریول کورسات ب، زال لگ بارش که پول مزوم میگن که وکم پول تو کریم است، ترنک سیمبل میخنات این کارم من دیگه آدم ل. یه با مثه استاد دارم بزه شنک استاد دارم بزه بگم یم زن آبی چکنده کسل بگنم بزه خبر آلش کن. شی این سال بزی گه نم ترچوب بگن. یک خوز گنم بزده باش میزنن سلاب. اما سالند حتی این استوی نم کشی بوله سند. یعنی امکان برگن آدم له منگه جدا قدر لی. چون این انسان من چون نمیتونم بولاد. ترند له هر بیت اصل که آدم نیکورم خورمت کلامه. برگه مشکوت کردیله برگه اشته دیله.
birinchi bergan savolingiz nima bo'ldi ko'rishganingizdan keyin? Mana so'rashi bo'lgandan keyin birinchi o'zingizni ishingiz tomonidan kelib chiqib, ya'ni murabbiy sifatida sizni ular tanigan paytda siz shogird edingiz, sportchi edingiz. Endi murabbiy sifatida ko'rishdingiz. Birinchi nimani so'radingiz? Qaysi savol qiziq bo'ldi sizga? Birinchi so'ragan savolim Allohga hamd etib, yana yetkazganiga shukr dedim. Sizni ko'raman deb o'ylamagan edim, dedim. Qachondir nimasi bo'ladi, shu o'zim hozir aytib o'tganimdek, ko'rish orzum bo'lganini ularga aytdim. Amerikada nimani kashf qildingiz o'zingiz uchun? Amerikada to'g'risini aytsam, kashf qilgan narsa yo'q. Sizni hayron qoldirgan narsa bo'lmadi MMA sohasida? MMA sohasidami? O'zingiz ishingiz yo'nalishida. Malaka oshirdik, kerakli murabbiylar bilan maslahatlashdik, lekin ularni hayoti, yurish turishi qiziq bo'lmadi menga. Akmal aka juda ham kuchli kickbokschi bo'lgan, afsonaviy biz sportchilarimizdan. So'rab ko'rmadingizmi, ortga qaytish rejalarida bormi yo'qmi? Yo'q. Absolut. Absolutno. Chunki o'tda uje o'zlarining hayotlari, farzandlari, oilalari bor. Ko'nalish bo'yicha hovlilar gaplashib ko'rdik. Balkim zilay, lekin kelish niyat yo'q. Kelganlarida ko'pchilik, faqat men ko'pchilik xursand bo'lardi. Akmal aka shunaqa inson, kickboks afsonasi sirt o'tganda, kickboksga katta o'zining hissasini qo'shgan. Akmal aka mana hozir ko'pchiligimiz taniydigan sportchilarni yetkazganda, tarbiyalab o'tkazgan ustozlardan. Xo'p, Amerika o'zi Amerika orzusi degan termin bor-ku. Amerikani hamma xohlaydi borishni. Siz qog'iz keldingmi qaysidir ma'noda? Yo'q. Hecham. To'g'ri, o'tdi ko'proq pul topishim mumkin edi, lekin men pul uchun Amerikaga bormadim. Amerikaga agar imkoniyat taqdim etilganda. Imkoniyatim bor edi-ku, shu yerda qolish. Nimaga qolmadingiz? Nima qilaman qolib? Qolib yana hammasini noldan boshlayman. Shuncha mehnatim bor, shuncha shogirdlarimiz bor. Biz uje yarmidan ko'pini o'tib bo'ldik. Inshaalloh finishgacha-da demoqchi bo'lgan. Har bitta inson o'zini missiyasi bo'ladi. O'zining ishi yo'nalishi bo'yicha. Mani missiyam vaholasi davom etyapti. Ko'p sportchilarni jahon arenalariga olib chiqish, chempion qilish. Men o'zimga shunaqa zadaniya berganman, shuni qo'yish. Agar Amerikada qolganimda bu missiyani boshqatdan boshlashim to'g'ri kerak bo'ladi. Yosh bo'lishingizga qaramasdan ikkita sportchimizga murabbiylik qildingiz UFC'da. Bu o'zingizni ustozlik qiladigan yo'nalishingizdagi eng katta platforma, eng katta maydon. Atmosfera qanaqa? Tasavvur qilganingizchalik bormi-ka yo undan kattaroq, kichikroq? Haqiqatan UFC urumin. Endi o'zimizda misol uchun ko'p ligalarda bo'ldik, lekin UFC haqiqatan urumin. Bizaga ham tajriba bo'ladi o'tdi. Arenaga chiqish, sportchilar qanaqa vesagonga bo'yotgani, sportchilar bo'yiga chiqayotgan razminkasi, aurasi ko'rish juda tajriba bo'ldi. Nima desa bo'ladi? O'sha ikkita sportchi bilan cheklanib qolmaymiz, yana ham ko'proq sportchilar olib chiqish harakat qilamiz. Sizning fikringiz bo'yicha UFC ga endi chiqishi bundan keyin mana shu hozirgi qatar chiqqan vatandoshlarimizdan boshqa yangi 3ta debyut qilish ehtimoli yuqori bo'lgan sportchi, sizning shogirdingiz yoki shogirdingiz bo'lish shart emas O'zbekistondagi. Sizning fikringiz 3ta. Yaqin oradami yoki keyinchalikmi? Yaqin 5 yil ichida deylik. Yaqin 5 yil ichidami? Ramazon Temirov. Xo'p, chunki Fight Matrix degan narsa bor. Fight Matrix 78-o'rinda turibdi. O'zi UFC Fight Matrix kirgandan keyin 100 dan pastini oladi. Misol uchun top 15, 15 dan tepalarini oladi. Ramazon Temirov hozir 78-inchi turibdi. Qolgan sportchilar juda ko'p. Fight bazadan ham 2ta, 3ta Doston Bozorov, Muhiddin Mamajonov, xudo xolasa. Umid qilgan sportchilarimizda, unga yaqinrog'i menimcha Ramazon Temirov. Chunki Ramazon Temirovga nafaqat Ryzen, boshqa UFC'ni menejerlari ham uje anaqa ishlash boshlashdi. U bilan ko'rib, bo'ylarini, reytingini ko'rib. Misol uchun men 30ta jang o'tkazganman, lekin mirovoy reyting kirmaganman. Bu UFC'ga qiziq emas. UFC'ga 5ta jang o'tkazib, mirovoy reytingni o'zingiz o'rningiz topgan bo'lsangiz, o'sha qiziq. Ramazon Temirovni agar nasib qilsa UFC'da ko'radigan bo'lsak, imkoniyatlariga qanaqa baho berasiz? Endi masalan, chiqish bor, munosib ishtirok etish bor va chempion bo'lish bor. Albatta. Qaysi kriteriyada ko'ryapsiz shogirdingizni? Bundan shu o'tgan yili 2 yil oldin UFC'ga o'z harakat qilardim, aytardim Ramazonga
senga hali bor derdim. Meni ko'zim yetmasdi. Nimagaki kattaroq ligada, rising o'shinga ligada kuchliroq sportchilar bilan sinab ko'rish xohlardim. Oldin avvaliga. Avval 1 kilo oldim. Hozir uje sinovdan o'tdi, tayyor deb o'ylayman. Yaqinda ham bizga yaxshi taklif bo'ldi Ryzen'dan chempionlik kamariga. Bizlar rozi bo'ldik. Haruguchi degan sportchi bilan UFC'ni jangchisi, 7 ta UFC'da jang o'tkazib, 6 tasini yutib, bitta Jon Jonsonga poyst uchun urib yutgan sportchiga bizga taklif berishdi. Yaxshi gonorarga biz qabul qildik. Lekin ayrim sabablarga ko'ra bilmayman, Haruguchi Bellator bays bilan jang o'tkazgan bo'ldi. Ramazon urushmadi. Chunki biz UFC'ga uje o'zimizga munosib ko'rdikmi, raqib farqi yo'q. O't kimga bersa ham jang qabul qilamiz. Xo'p, Humoyun To'xtamurodov masalasida savol bermayman, asabingizga tegish niyatim yo'q. Lekin savol beraman, ikkinchi qismini beraman. Humoyun To'xtamurodov Erkabulan To'xtar bilan jang qilishi kutilyapti. Hozir Humoyun sizning shogirdingiz. Va shundan kelib chiqsak, Humoyunning imkoniyatlarini qanaqa baholaysiz bu jangda? Ustoz sifatida. Erkabulan kuchli matta bo'ladi. Hayp ham kuchli qiladi, sportni ham yaxshi qiladi. Lekin Humoyun To'xtamurodov avvalgi hozirgi holatini bilmayman, hozir men bilan ishlayotgani yo'q. Endi ishlamoqchi. Tayyorlansa, любой sportchini bilan jang qilib yaxshi natija ko'rsata oladi. Faqatgina yaxshi tayyorlanish kerak. Xo'p, siz aytgandek, yaxshi tayyorgarlik bo'lsa, Odilxonga nisbatan yaxshiroq ishtirok etadi deb o'ylaysizmi bu jangda? Imkoniyati yuqoriroq deb hisoblaysizmi? Endi Odilxonning kurashi yaxshi, kurashadi asosan. Humoyun ham kurashadi, ham urushadi. To'xtar asosan o'zi bazasi boks. U boksda juda qattiq qo'llaveradi. Shuni bilaman, Humoyun ham ishlasa balki yutadi. Mehnat qilsa, nima yutadi? Agar imkoniyatlarni baholash kerak bo'lsa, foiz deb. Endi men misol uchun uni yutadi, buni yutadi deb. Foiz, imkoniyat taxminan 50-50. 50-50. Lekin Humoyunda ko'p narsasi bor, o'zi bunga ishonmaydi. Ya'ni yashirin potensialmi? Talant bor, zar bor, barba bor, lekin o'zida ikkilanish bor. Sportchi ikkilanish kerak emas. Men misol uchun Ramazon Timirov olgan bo'lsa, yoki Muhammad Mamajonov olgan bo'lsa, bularda talant bor, udar bor, hammasi bor, ishonch bor o'zida. Har bitta sportchiga o'zida bo'lgan ishonch kerak. Vot Odilxonda ishonchi katta, men ko'rdim. Farqi yo'q oldiga. Talant bo'lmasa dar bo'lmasa ham, lekin o'ziga bo'lgan ishonchi bor. Vot imina bizda sportchilarimizda shunaqa narsa bor. Humoyunda ham xuddi shu narsa bo'lsa, yutsa bo'ladi. Bu xarakter degani nima shunday? Xarakter bu. Sobiq kickboksersiz, aynan shu bilan, shu sport bilan boshlagansiz, sport kirib kelishi. Yaqinda shu o'zbek kickboksingining yana bir afsonasi Timur Muhammadjanov bilan saytimizda intervyu chiqdi. O'shanda Timur aka aytib o'tdilarki, virtushka tepish bo'yicha O'zbekistonda nomer 1 bu Shavkat O'roqov bo'lgan deb. Siz bu fikrga qo'shilasizmi yo boshqa variant berishingiz mumkinmi? Timur aka o'zi ham juda xavfli sportchi bo'lgan. Temur akada biz bitta pakalni turib turganmiz, bizdan katta bo'lgan ular. Temur akaning janglari juda ko'pchiligi qiziq bo'lardi. Daje eng kuchli qirg'izistonlik bayischilar qo'rqib turardi. Temur aka harakatiga urib nokaut qilardilar. Lekin Shokat aka rahmatlini men taniyman, chunki Akmal akamni shogirdlari ham og'aynlari bo'lgan. Juda qattiq shu yer tushga tepib ko'pchilik yiqtardilar. Asha 10 ta debsalar 10 tasi yap. Siz undan kuchliroq taklif eta olmaysiz, ya'ni bu savolga javob sifatida. Undan kuchliroqi bilmayman, kuchliroqmi, kuchliroq emasmi, Shavkat Ishpolatov degan sportchimiz bor. Kudo yo'nalishi bo'yicha. Uni ham razvorot oyoq harakati juda kuchli. Men ikkalovini taqsimlay olmayman, chunki o'z vaqtida Shavkat aka ham zo'r bo'lganlar, rahmatli Ishpolatov ham o'zi vaqtida o'zining davrida kudo bo'yicha kuchli sportchi bo'lgan. Sizga yoqmaydigan savolni berish davom ettiramiz. NPL haqida so'ramoqchi edim. 9-chi musobaqa tez orada bo'lishi, may oyida bo'lishi aytilgan. Lekin bunga qadar o'tkazilgan 8 ta NPL haqida ikkita savol bor edi.
Ya'ni birinchisi, ortda qolgan 8 ta musobaqa davomida qilingan sarf-xarajat 1 million dollardan oshdimi, oshmadimi? Musobaqa o'tkazish uchun. Hali 1 million dollar uchun emas. Nu taxminan qancha sarflandi? Ne, uni men to'g'ri bilmayman, Mahmud Murodov biladi. 500 ming dollardan ko'p kam? Ko'p. Demak, 1 million atrofida ekan. Shunaqa bo'lsa kerak. Xo'p, yodingizda bo'lsa, bundan 2 yil avval suhbatlashganimizda ham savol bergan edim. Aynan mana shu proyektni o'sha payt suhbatlashganimizda qachondir daromad keltiradigan proyektga aylanishiga ishonasizmi deganimda, albatta ishonaman degandingiz. Hozircha, hozir. Agar ligamizni davom etsa, ishonaman albatta. Qanaqa to'xtatish bo'lmasa, uzilish. Uzilish bo'lmasa, men Mahmud Murodov bilan UFC'da jang qo'yotdi, ayrim sabablarga ko'ra shu o'zini jangi podgotovka qilsa, MPL to'xtatib qo'yardi. Endi hozir UFC'dan chiqdi. Hozir boshqa ligalar bilan kontrakt qilmoqchi, endi ko'ramiz endi qanaqa ishlaymiz. Hali buni o'tirib bir maslahatlashib ko'rmadik. Bu 1 yilda, bir 4 ta, 5 ta yaxshi musobaqa o'tkazish planimiz bor. MPL masalasi haqida gap ketarkan, ba'zi bir o'sha voqea esdan chiqmaydi. Zo'r TV'da bo'lgan bir jang. Ikkita hozir eslaysiz, oxirgacha aytsam. Ikkita sportchi bir-biri bilan urushayotgan holat, Allohdan qo'rqitib bittasi aytgani, keyinchalik ijtimoiy tarmoqlarda bu jang juda ko'p muhokama qilingani yodingizga tushgan bo'lsa kerak. Allohdan qo'rq. Asad Jo'rayevmi? Mayli, men hech kim ismini aytmoqchi emasman. O'zimman, mana shunaqangi holatlar MPL mana o'zi O'zbekistonda juda kamda bunaqangi promotionlar jang o'tkazadigan yoki mana shu turnirlar yaratadigan, turnir tashkil etadigan. Va ayni damda o'zbek MMA'sida kelishilgan janglar ko'pmi, kammi? Masalan, reyting hozir yo'q menimcha. Oldin bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin hozir yo'q. Bizning ligada unaqa narsa bo'lmagan. Qanchalik aniq ishonch bilan ayta olasiz bu narsani? 100%. Bizning ligada kelishilgan jang bo'lmagan. Bo'lmaydi ham. Chunki men ham organizator, ham kak shu ligani matchmaker sifatida aytaman. Nu, sizga hech takliflar bo'lganmi? Bo'lgan. Masalan, qanaqa taklif bo'lishi mumkin? Sportchini o'zimiz olib kelamiz ishga. Prosta jangda, ligada ikkalasini urushtirsak bo'ldi. O'rinbek, ha, ikkalasini urushtiringlar, lekin sportchi chetdan keladi. Bu teatr nimaga kerak? Siz bo'y ko'rgani keldingizmi yoki show ko'rganimi? Teatr ko'rganimi? Endiga shuncha bizni xarajat qilyapmiz, har bitta musobaqa 100 mingdan oshib ketyapti. 10 ta zo'r bo'y, zo'r bo'y bo'ldi, hammasi raqobatli, lekin bittasi orasida teatr qo'yapti. Endiga hamma bo'yni ketadi. Ha, kim bo'ladi? Shuning uchun mana shu narsaga qattiq qaraymiz. Chunki hamma qilgan mehnatimiz ko'rinmaydi, shu bitta lekin xato hammaning ko'zi ko'rinadi. MMA bilan professional shug'ullanish uchun bir sportchiga bir oydan ish pul kerak. To'g'ri ovqatlanish, uch mahal mashg'ulot, to'g'ri uyqu, hammasiga. Ya'ni bu sport yo sponsori borlarni yo puli ko'plarni sportiga aylanib ketmayaptimi? Chunki mana zalingizdagi 20 ta 30 ta shogirdingiz bo'lsa, shu yigitlarni 4 ta 5 tasigina o'zini o'zi shu MMA orqali daromadi bilan qondirishi mumkin, xarajatlarni. Nu, hammasini lekin qo'shimcha ishlari bor. Biri harbiy, biri milliygvardiyada. Shundan kelib chiqsak, o'rtacha hisoblasangiz. O'rtacha 500 dollardan 1000 dollargacha xarajati bor. O'zini sporti uchun, ya'ni o'zini sporti, yurishi, turishi, pitaniyasi, vitaminizatsiyasiga yo deganda 500 dollar, 1000 dollar ketadi. Kamida. Kamida, kamida. Undan tashqari zborlar, Endi qanchalik reytingingiz yuqori bo'lsa, shuncha ko'p pul ketadi. Havaskor sportchilarimiz bor, ularga faqat vitaminizatsiyasiga pul ajratamiz, qolganiga o'zingiz harakat qilasiz, pitaniyasiga. Ularga pitaniya o'zi yeydigan ovqatida, chunki havaskor sportchi. U har kuni vesotoroz ko'rsatadi, jang qiladi. Ularga absolyutni vesogonga 10 kilo olib tashlash. Professional sportchiga professional yondashish kerak. Dietolog, bolni farmakolog, pravilni pitaniya, hammasini qilish kerak. Bu o'sha pul bo'ladi. Lekin ularni olgan gonorari o'zini rasxatini ham qoplamaydi. Pulguli tomon. Shuni so'ramoqchi edim. Aynan bu gonorar buni ko'tarmasa, mana shu narsa ham qaysidir ma'noda qisman bizdagi MMA rivojlanishiga to'sqinlik qilayotganda emasmi? Ha, shunaqa bo'ladi. Nima bo'ladi? Olimpik sport emas-da, olimpik sport. Yo, to'g'ri, lekin olimpik o'sha olimpiya nuqtasiga kiritilmagan bo'lsa ham, lekin bu hozir ayni damda reyting bo'yicha butun dunyoda birinchi o'rinda turibdi. Shunaqa futboldan ham tepada turibdi. Masalan, bu ham baribir
yurtni, millatimizni sha'nini himoya qilish degani aslida. Siz nima qanday uchta taklif kiritgan bo'lardingiz mana shu sportni yana ham rivojlantirish uchun? Deylik, davlat muhofazasiga olish kerak bo'lsa bu narsani. Qanday uchta taklif kiritgan bo'lardingiz? Endi bizda hozir havaskor sport turi, MMA havaskor aralash jang san'ati rivojlanyapti. Qanaqa sababdan rivojlanyapti? Sportchilarimiz chetga chiqishga yordam berilyapti, vitaminizatsiyasiga yordam berilyapti, u assotsiatsiya tomonidan yordam berilyapti. Endi professional MMA yo'nalishiga ham yordam berilsa, u katta plus bo'lardi hammamizga. Chunki professional sportchilarimiz ko'p, chem havaskorlardan ko'ra. Nimagaki bir oy, ikki oy turnovka qilib ham sportchi professional ishga kelib jang qilgan sportchilar ko'pda. Ular уже nima desa, professional sportchi emas. Ularni yaxshilab tarbiyalab, tayyorlab turib, bir yil ikki, haqiqatdan 3-4 ta o'z havaskor sport ko'rgandan keyin professionalga qo'yib, kakpaloji vitaminizatsiyasini qilsa, u o'shandagina professional sportchi bo'ladi deb o'ylayman. Mana o'zingiz boks murabbiylari bilan yaxshi tanishsiz. Boks bilan o'zingiz Halakov bilan Ramazon Temirov ishlaganda u yerdagi sharoitlarni yaqindan ham o'zingiz ham ko'rib keldingiz. O'zuman solishtirsa, boks bilan MMA bir-biriga qanchalik yaqinday tuyuladi-yu, lekin yaratib berilgan sharoitlar keskin farq qilsa kerak menimcha ikkalasi ham. Albatta. Chunki boks bu olimpiyski sport bo'lganligi uchun juda katta farq qiladi. Har boksda bilasizmi, qancha konkurent bo'ladi? Birinchi nomor bo'lish uchun sportchi O'zbekiston chempionati qancha kuchli bokschi bilan. To'g'ri, savolning kech qismini aytaman. Agar boksga yaratilgan sharoitlar MMA ga yaratilsa, biz xuddi boksda bo'lgani kabi dunyoda eng kuchlilar qatorida yurishimiz mumkinmi? Albatta mumkin, nimaga mumkin emas. Faqatgina konkurentlarni, inshaalloh sharoit qilib berganlarni konkurent musobaqa qilib olib chiqqanimiz. Sog'lom raqobat. Sog'lom raqobat qilib olib chiqsa, o'sha yaxshi sportchiga imkoniyat qilib bersak, dunyoda birinchi o'ringa chiqishimiz mumkin. Boksga o'xshab. Bularni endi nima desa bo'ladi? Sog'lom raqobatni tashkil qilish kerak, rivojlantirish kerak, qarash kerak. O'shandagina yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Sog'lom raqobat haqida gap ketdi-yu, lekin yaqinda bo'lgan bir musobaqada siz o'zingiz ikkita jangga apellyatsiyaga berdingiz. Shunaqa. Bu professional ligada bo'lgan holat. O'zingiz ishonasizmi, agar mana shu narsa qilinadigan bo'lsa, bizda sog'lom raqobat bo'lishiga? Agar haq imminda nima desa bo'ladi? Hozir bilasiz, 4-5 ta berdi. Bu noto'g'ri jumla bo'ladi. 4-5 ta klan desak to'g'ri bo'ladimi yoki bir banda desak to'g'ri bo'ladimi? Hamma o'zi bilan o'zini krugida. Ya'ni MMA olamida bir nechta klanlar bor. Bu bu bilan, bu bu bilan, bu bu bilan. Endi bularning hammasi bir joyga to'qnash kelganda, intereslar to'qnash kelganda, bitta yaxlit mexanizm bo'lib, xuddi boks kabi saflay olamizmi adolat yuzasidan eng zo'rlarini? Albatta, endi bu yo tepadagi shu sport rivojlantiradigan insonlarga bog'liqda. Miravoyda, miravoy shu MMA yo'nalishini buni kontrol qilgan odamlarga bog'liq. Nimaga mumkin emas? Hamma narsa qilsa bo'ladi. Nimaga boks bo'lgan MMA bo'lmaydi? Kurash bo'lgan bu. Har bitta sportga minimalni qilib konkretni kontrol qilinsa bo'ladi. Jasko Kovach 10 yildan so'ng o'zini qayerda ko'ryapti? Qanday holatda? Xudo xolasa yildan yilga alhamdulillah yaxshi bo'lyapti. Yana yaxshiroq reytingda, yaxshiroq ligalarda sportchilarimizni olib chiqib, yaxshi katta arenalarda yuramiz deb o'ylayman. Inshaalloh. Inshaalloh. Xo'p, ustoz shogird masalasi tobora keskinlashyapti hozir. Ya'ni bugungi yetishib chiqayotgan avlod ancha nagliroq avvallarga nisbatan, avvalgilar singari ustozga bo'lgan hurmat munosabati ju unaqa balan emas, xuddi maktablarda ham ko'rinyapti. Bu narsa ya'ni zamon o'zgaryaptimi yo hozir shunaqa avlod keldimi bizga? Ya'ni ustoz bo'lish qiyinlashib ketyapti. Shunaqa. Shogird bo'lish oson bo'lib ketyapti. Avval aksincha edi. Shogird bo'lish qiyin edi biror bir odamga. Bu sizni ishingizda qo'shimcha muammolar tug'dirmayaptimi? Chunki har bir kelayotgan yangi shogird o'zining xarakteri bilan keladi va hatto xarakterini ustoziga o'tkazishga ham urinadi boshida. Bilasizmi, bizda juda ko'p muammolar bizda ham bo'lyapti shu narsa yo'nalish bo'yicha. Nafaqat maktablarda, masalan, murabbiylar, sport zallarida murabbiylar bilan o'rtasida bo'layotgan narsalar nafaqat kattalar, yoshlar bilan ham bo'lyapti. Ko'pchilikni mana mana shu narsa buzyapti. Biz bilgan narsa telefon. Telefonda har xil hype yo bo'lmasa adding spend yo bo'lmasa boshqa narsa ham o'zini ko'rsatib keladi, yo bo'lmasa reelsdan ko'rib o'tirasiz, o'shalarga xarakter taqlid qiladi. Taqlid qilish harakat qiladi. Qayoqdagi jinsangni
odamlarga o'xshash harakat qiladi-da. Unaqa bo'lish kerak emas. Oldin telefon bo'lmasdi. Ustozimizdan aytgan degan. Ota-onalari ham qanaqa bo'lgan oldingi ota-onalarimizni. Mana bor, yo'q emas. Hozir ham bor shunaqa ota-onalar. Lekin kam. Kam. Olib kelishadi. Go'shsangi, suyagi menga. Nima qilsang qil, odam qilib berishadi. Hozirgi ota-onalar, ayrim ota-onalar, ayrimlari beradi. Urushmasin, urmasin. Nima guruvsiz? Maktablarda ham shunaqa-da. Bu narsa mana shu telefondan deb o'ylayman. Ko'pchilik yoshlarimiz, o'zim farzandlarim ham juda qiynalaman tarbiya qilishga. Telefon bilan muammo holatlar ko'p bo'ladi. O'shalarga qarab, videolarga qarab nimadalar qilishga harakat qiladi ko'pchilik yoshlar. Yaqinda ham o'zimizdan shogirdimiz ota-onasi keldi, lekin u bola har kuni sport zal ketaman deb boshqa yo'nalishda yurganini bilib qoldik-da. Bu narsa uchun juda katta halokatga olib keladi. Hozirdan oldini olishimiz kerak yoshlarni, ular yoshlar bizning kelajagimiz. Hozirdan ustoz shunaqa muomala qilgan bo'lsa, ertaga ota-onaga ham shunaqa muomala qiladi. Ertaga ko'chada o'zidan kattalarga ham muomala qiladi. O'shaning uchun bular bilan hozir biz qattiq shug'ullanish harakat qildik. Bitta proyekt ochganmiz. Bu proyektimiz shu sog'lom turmush tarzi, sog'lom avlod, bolalarni hayolini shu zaharlamagan narsalardan uzoqlashtirish. Zaharlamagan narsa nima? Birinchisi telefon, ikkinchisi ko'chada yurishi, ota-onaga bo'lgan munosabat, ko'chada o'zidan kattalarga bo'lgan munosabat, tarbiya. Yaponiya nimaga rivojlanib ketgan? Yaponiyada ko'p bo'ldik, musobaqaga bordik. To'g'rimiz o'zimizdan kichkina bolalar, o'zimizdan yosh bolachalar kattalarga shunaqa hurmat qilyapti. Endi kattalar undan ham ko'p hurmat qilyapti-da. Bittasida shunda so'rovimizda hojatxona qayerda deyapmiz. Bo'lmasa bir 500 metr nariyoda, to'g'ri ko'rasan chapga qarasan desa bo'ladi. Olib borib o'z ko'rsatdi. To'g'rimi qanaqa narsa bo'lyapti? Bu nimadan? Bu tarbiyadan. Yaponiyada yaqinda bitta internetda ko'rdim, to akamiz farzandlarini bog'cha berganlar. Nima bor? Ingliz tili bor, arab tili bor, rus tili bor, turkcha, ya'ni boshqa bog'cha bo'ladi, yana xuddi shunaqa. Aslida tarbiya degan narsa yo'qmi? Tarbiya degan dars yo'qmi? Unaqa narsa yo'q. Yaponiyada 10 yoshgacha bo'lgan bolalarni tarbiya bilan shug'ullanishar ekan. Keyin maktabga berishar ekan. 10 yoshdan keyin. Tushunasizmi? Ya'ni ustozga qadar tayyorlanib borish kerak, ustoz kimligini bilish. Albatta, o'chirtib turish hozirgilar o'chirtib turishni bilmaydi, dashdi, misol uchun. To'g'ri. O'zidan keyingi mana axlatni tozalamaganlar ko'p. Madajim kattalarim ham urushaman zalimizda. Oyoq kiyimi paradga qildirdingman, ichkari razvodga qaragin deyman. Ularga aytmasangiz shotda qoldirib ketdim, ertak boshqa joydan qoldirib ketadim surini. Iloji boricha hurmatli ota-onalardan talab qilamiz, iltimos qilamiz, qatroq turishligisini. Sizga shogird bo'lish qiyinroqmi yoki sizga ularga ustozlik qilish qiyinroqmi? Ularga ustozlik qilish qiyin. Undan ko'ra o'zim shogird bo'lganim yaxshi deyman. Nega? Bizda bittamiz. Bo'lsa 3-ta 4-tamiz zalda misol uchun-da, lekin sportchilarimiz ko'p. Har bitta shogirdda 10 ta bo'lsa 10 xil fikr, 10 xil hayol, 10 xil va maqsad. 10 xil maqsad, tushunasizmi? Bir xil maqsad emas. Agar men o'zim trenovka qilgan bo'lsam, meni maqsadim bitta. Kelaman, trenovkamni qilaman, natija qilaman degan maqsad. Ular kimdirlar keladi, bilmaymiz ichida nimasi bor. Zo'r trenovka qiladi, lekin ayrim sabablarga ko'ra vaqt soat o'tib, bular ili noto'g'ri yo'lga ketadi, ili to'g'ri yo'lga ketadi. Biz harakat qilamiz shu to'g'ri yo'lga ketishga. Sportchilarimizdan ko'pi xudoga shukr o'z o'rnini topyapti, shu sport orqali chempion bo'lmasa ham o'rnini topyapti. Ishli bo'yapti, yaxshi misol uchun davlat ishiga xizmatga kiryapti, yo bo'lmasa kimdir bilan yaxshi biznes boshlayapti shu sport orqali. Agar sport bilan shug'ullanmaganda nima bo'lar? Boshqa yo'nalishda ketardi. O'sha boshqa yo'nalish qaysi tarafga olib ketishini hech kim bilmasdi. Intervyuni blitz qismini olamiz. Men qisqa savol beraman. Siz xohlasangiz qisqa, xohlasangiz uzoqroq javob berib ketaverasiz. Xo'p, so'nggi paytlarda nimadan xavotirdasiz? So'nggi paytdami? Ekologiyamiz yomonlashib ketyapti. O'shandan xavotirdaman. Chunki allergik kasallik o'zimizda, farzandlarimizda nafas olishimiz qiyinlashib ketyapti. Yoshingiz kattalashgani sari tushunib yetayotgan haqiqatingiz nima? Umrim ketayotgani. Umr o'tib ketyapti. Shuni tushunib yetolmayman. Yoshligimda tezroq katta bo'lsam derdim, oshna olsam, uy joy bo'lsa,
bola chaqa bo'lsa, o'zimni sportchilarim bo'lsa degan maqsad bo'lar. Hozir hamma narsa bo'lgandan keyin afsuslanamiz. Shu yoshlik qo'pasi tez olamiz. Endi aniq amalga oshmaydi degan arvoningiz bormi? Unaqa narsa bo'lmadi shakli. Bo'lmasin ham. Bo'lmasin ham. Xo'p, Jasko Kovach hozirgi murabbiy. O'zini sportchi paytidagi Jasko Kovachni, ya'ni Jasurni shug'ullantirgan bo'larmidi kesa zaliga? Albatta, nimaga yo'q. Va undan qanaqa sportchi yasagan bo'lardingiz? Zo'r sportchi yasagan bo'lardim. Chunki men ustozim, mana bolalarimga ham aytaman, so'raylar bolalar deyman, nima kamchilik. Men ustozimdan so'rardim. Turnovkadan keyin borardim, so'rardim. Sparingni ishlardim-ku. Qatta xato qildim, nima to'g'ri qildim? Xato qildim derdim. Gapirmasam ham so'rardim. Chunki men ustoz ichidagi narsani sug'urib olish harakat qilardim-da. Shu narsa hozirgi sportchilarimizda yo'q. Hozir sportchilarning oldiga telefon bilan keladi ishlaydi. Telefonga ketdi, yana sekin mana shunaqa ishlaydi. O'zbek MMA olamidagi og'ir vazndagi 3 ta eng zo'r jangchi barcha zamonlardagi. Og'ir vaznda barcha zamonlarda rahmatli Murod aka Xantorayev, Jasurbek Mirzamuhammedov, Azamat Lutfullayev, Amin Ergash, ko'p sportchilar. Endi lekin Murod akaning o'zin o'rni bo'lgan. Murod akadagi og'ir vazn sportchisi bo'lmagan. Ham xarakterni ham birlashtiradigan odam bo'lmagan-da. Har kuni toningiz nima bilan boshlanadi? Ba'zan zavtrak bilan, ba'zan bezavtrak bilan. To'g'risi kech boraman uyga. Hozirgi vaqtimni juda ko'p ish. Endi Allohga shukr ish bilan, Alloh bizni band qilganligi uchun, bekor chiqmaganligi uchun 11 gacha zallamizda 11 dan keyin uyga borib, ushun qilib kech bo'ladi 1-2 dam olishga. Ertalab shu zo'r o'tiramiz. Oxirga turib yana shu ishga. Telefoningizdagi 3 ta eng kurutoy kontakt. Oybek Aminovich. Bo'ldi, boshqa odam emas. Undan kattalariga telefon qilmaymiz, kontaktlari bor, qilmaymiz. Va aytmaysiz ham. Nima qilamiz? Sizni kumiringiz kim? Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam. Bir kunda Instagramga necha soat sarflaysiz? Oh. Bilmayman, kirib turamiz ko'proq. Proverka uchun. Asosan mana Instagramni ukalarim yurg'izadi, o'zlari video joylaydi, repost, repost hammasini o'zingiz qilishadi. Ish paytida Instagram bilan shug'ullanmayman. Ishdan kelgan holatlarda. Yer sharidagi eng zo'r joy. Arab amirligi. Orzuyingizdagi mashina. Kelimagin. Bormisizda? Xudo xolos. Endi. Ukamizni uysa, beradi. Xudo xolos. Shogirdlarimizdan bittasi. Yoshligingizni 3 ta so'z bilan tasvirlang. Yoshligimni 3 ta so'z bilan tasvirlash qanaqa bo'ladi? Yoshlik, beboshlik. Birinchisi, ikkinchisi sport. Uchinchisi yana sport. Muammolardan chalg'ishga nima yordam beradi? Trenirovka. Insonlardagi siz qadrlaydigan 3 ta yaxshi xislat. Oqibat. Mehr oqibat. O'zbekistonimizda mehr oqibatli insonlar ko'p. Chetlaydilar deyuramiz, ko'ramiz. Odam bilan odam ishi, o'zini farzandi bilan ishi, ota-onasi bilan ishi. Lekin bizning millatimiz shunisi yaxshi. Mehr oqibatli. Insonlarda sizni asabingizga tegadigan 3 ta eng yomon xislat. Bilmagan ishiga burnini tiqishlik. Yana? Yolg'onchilik. Yana? Allohchilik. O'sha yolg'onchilik, allohchilik bitadi. Dangasalik desam bo'ladi. Dangasalik. Sizga berilgan eng zo'r sovg'a. Esizda qolgan. Men bilmadim, sovg'alar ko'p bo'lgan. Agar imkoni bo'lganda o'zingizni nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? O'zimdan nimani o'zgartirgan bo'lardim? O'qishi. Ya'ni institut o'qirdim. Qaysi institut bo'lardi bu? Fizikaning institutlari. Barbar shu soha bo'lar ekan. Diplom yo'q-da.
yo diplom bo'lganda bundan kattaroq natijaga erishgan bo'ladim deb o'ylaysizmi? Endi demoqchi bo'lganim, yoshlikda o'qigan baribir boshqada. Hozir ham imkoniyatim bor, eski topshirsam bo'ladi, bo'shsam bo'ladi. Sharoit bor mana endi. Lekin yoshlikdagi o'sha o'zgartirish kerak bo'lgan narsa shu. O'qimaganligim afsuslanaman. Chunki chet ellikka chiqamiz, til bilmaymiz. Ingliz tilini o'rganardim, boshqa tilni yaxshilab o'rganardim. Rus tilini misol uchun majburan o'rganganman, lekin endi ingliz tilini o'rganishga harakat qilaman. Yoshlikda shu narsani o'rganishga harakat qilish kerak. Til bilgan inson kam bo'lmaydi, lubo joyida o'z ishini, o'zini o'rnini topa oladi. To'g'ri. Hayotingizdagi eng og'ir kun. Eng og'ir kun. Bitta sportchimizdan yo'qotganimiz. Ikkita sportchimizdan yo'qotganimiz. Sizga berilgan eng g'alati taklif. G'alati masalan. Yoqimsiz taklifmi? Unaqa taklif bo'lmagan. Manim. O'zingiz haqingizda eshitgan eng g'alati mishmish? Mishmishligim. Eng g'alatisi? Esda qolmagan. Aytish xohlamadingiz demayman. Shunaqa. Nimadandir afsusdamisiz? Yo'q, hech nimadan afsusdamasam. Siz uchun baxt formulasi nima? Baxt formulasi? Masalan, baxt nimani ortida? Nimadan keyin baxt keladi? Nima evaziga baxt keladi? Nimadan keyin? Oddiylikdan baxt keladi, bo'layman. Siz hozir oddiy yashayapman deb o'ylaysizmi? Allohga shukr, nima desa bo'ladi? Ja komfort ham emas, ja oddiy ham emas, o'rtasi. O'sha baxt o'sha deganda demak. Men baxtliman, sababi hamma yaqinlarim yonimda. O'zimni yoqtirgan ishim bilan shug'ullanaman. Inson o'zini yoqtirgan ishi, oilasi bo'lsa bo'ldi, baxtli bo'ladi deb o'ylayman. No pul baxt qanaqadir qisman vaqtinchalik olib kelishi mumkin, lekin haddan oshiq oshiq, haddan kami ham kam. Abadiy yashashni istagan bo'larmidingiz imkon bo'lganda? Ya har birta Alloh taolo o'zi umr bergan har birta insonga shu umrimizdan yashaymiz bo'ldi. Bu manimcha endi kerakligini yashagan bo'lardim. Kerakli, nima desa bo'ladi, hamma narsani joyiga qo'yib, Alloh bergan umrimizni kechirib, Allohga omonatimizni topshirsak bo'ldi. MMA sizga ko'proq berdimi yo siz MMAga ko'proq narsa berdingizmi? Ikkalo. Yo'q, bittasi. MMA orqali men ko'p narsa oldim. MMA sport orqali men dunyo ko'rdim. MMA sport orqali ko'p shogird chiqardim. Men o'zi kickboks yo'nalishi bo'yicha murabbiylikni boshlaganman 18 yoshimda. Keyin boks, keyin unified, keyin MMAga o'tganman. Lekin MMA sporti haqiqatan menga ko'p narsa berdi, desam bo'ladi. So'ngisi kuch nimada? Kuch aqlda. Nimaga? Aqli ishlatsangiz kuchingiz bo'ladi. Aqli ishlatmasangiz u bor kuchingizni qayerga ishlatasiz? Bor devor ko'rasiz yoki qamoqxonaga yoki banisiga uchasiz. O'shaning uchun sizda bor kuch menda ham bor, boshqasida ham bor. Kimdadir ko'proq, kimdadir kamroq, to'g'ri, lekin aqlimizni yaxshi ishlatsak, shu kuchimizni yana ham to'g'ri yo'nalishga ishlata olamiz va jamiyatga, o'zimizga foydamiz tegadi. So'nggi so'z o'rnida sportchi sayti uning barcha ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchilariga tilaklaringiz bo'lsa marhamat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, oilangizni ehtiyot qilinglar, sport bilan shug'ullaninglar. Hozirgi mana vaqtida, hozirgi vaqtimizda eng qiyin narsa bu noto'g'ri ovqatlanish deb o'ylayman va kam harakatlanish deb o'ylayman. Bizda mana ko'p kasallik uchrayapti. O'shandan deb o'ylayman. Sport bilan shug'ullansanglar, o'zingizga ham vaqtingizni ajratiladi, sog'lig'ingiz uchun ham sog'lom turmush tarzi bo'ladi, bilasiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Eslatib o'tamiz, ushbu intervyuni birinchilardan bo'lib Beeline TV platformasida tomosha qilishingiz mumkin. Ushbu platformada siz Angliya Premier Ligasi, Ispaniya La Ligasi, NBA, NHL va 130 dan ortiq boshqa sport turlarini onlayn tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Qo'shimchasiga intervyular, kliplar, eng so'nggi konsert dasturlari aynan birinchilardan bo'lib Beeline TV platformasiga joylanadi. Beeline TV sizning eksklyuziv imkoniyatlaringiz. Obuna bo'ling.